ikkinchi narsa hujrada buxoroda o'n ikkita bolaga dars beryapti uni ham sekin hozir bu bilan juda katta kurash olib boryapmiz o'n ikkita bolaga ham direktor olti oydan burin besh baho qo'yib kelyapti <laughs> <laughs> u hujrada topgan noma'qul pulini maktab direktoriga beryapti mana bizni jamiyatimizda qanday illatlar bilan biz, biz kurashyapmiz bu illat bu a o'sha maktab direktori vijdoni bormi yo'qmi maktabga qachon e'tibor bergan maktabda oylik domlani oyligi qanday edi Direktorda sharoit qanday edi maktab direktori tugul muallim bilan salomlashmay qo'ygan-ku biz kecha men maktabga nimaga bordim kech bo'lsa ham prezident maktabga borishga vaqt topayapti. nimaga hokim vaqt topmaydi